Mahri berilmagan ayol qanday xuluq qiladi? Ajrashgandan keyin ham mahri berilishi kerakmi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Mahri berilmagan ayolni holati har xil bo'ladi. Birinchidan, mahri nega berilmagan, qanday holatda berilmagan? Masalan, mahri belgilab nasiya qilinganmi? Yoki umuman mahr to'g'risida gap bo'lmaganmi? Yoki mahridan kechib yuborganmi bu ayol? Mana shu holatlarda o'ziga yarasha hukmi bor. Masalan, ayol kishiga mahr belgilanmay, hech nima demay nikoh bo'lib ketgan bo'lsa, ba'zan nikohlarda mahr haqida gap bo'lmaydi. Ya'ni uyaladi kelin ham, kuyov uni aytmaydi, ba'zan bilmaydi. Bilmadik, mahr ham berish kerakmi de hali aytganday uni ham aytmabmiz ekan degan gaplar bilan o'tib ketadi, nikoh tugab ketadi. Bunday paytlarda nikoh sahih bu, bil ittifoq, ya'ni ijmo bu narsa, nikoh sahih, mahrsiz nikoh bo'lsa, nikoh sahih bo'ladi, lekin ayolga mahr misl degan narsani berish shart. Mahr misl degani ayol kishini, shu ayolni shu holatdagi, shu urfda, shu o'zini qarindoshlari, opa singillari, uni ammalari shu yoshda qancha mahr olgan va olyapti hozirgi kunda. Ana shu narsa uni mahr misl bo'ladi. O'sha ayolga masalan qaydadir 1000 dollar bo'lar, qaydadir 2000 dollar bo'lar, masalan holatiga qarab, shahriga qarab, urfiga qarab o'zgaradi. Ana shu mahr mislni beradi bu erkak. Kam emas, ko'p emas. Bu ya'ni Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu fatvolari va shunga ittifoq qilingan mana shu narsaga mahr misl beriladi. Xo'p, bu mahr aytilinmasa, agar mahr aytilinsa, masalan falon mahr beraman deb kelishgan bo'lsa, bo'ldi, kelishilgan narsasi bo'ladi. Kelishilgan narsasi, kelishib bo'lgandan keyin xotin bo'ldi, men o'zimdan soqit qildim, bermasangiz ham mayli desa, xotin undan kechgan bo'ladi. Unda xotin umuman mahr ola olmaydi, kechgan bo'lsa agar. Agar nasiya qilgan bo'lsa, masalan aytaylik bir 5000 mahr beraman dedi, qachongachadir beraman deb kelishdi, bo'ldi dedi, mahr nikoh sahih. Endi shu holatda, hozir 3 xil holat bo'ldi. Shu holatda agar xulu qilayotgan bo'lsa, xotin kishi xulu qilishi bu deganiki, o'zini talog'ini qo'palayotganda sotib olishi deganida bu. Ya'ni men deydi, sen bilan yashamayman, er aytadi, sen talog'ingni bermayman, chunki taloq berayotgan ishni qilganim yo'q men deydi. Unda keyin xotin aytadiki, yo'q, men yashamayman, xulu qilaman desa, keyin er bo'pti mayli desa, xotin nimaga kelishsa eri bilan o'sha narsaga xulu bo'laveradi. Fuqarolar buni mahridan oshirishi makruh degan ba'zilar. Ba'zilar aytgan mahridan oshiq bo'lsa ham joiz degan. Biz o'sha ulamolarning gaplarini aytganmiz. Ya'ni mahridan ziyod darajada agar olsa ham joiz er. Lekin agarda nohaq holatda olayotgan bo'lsa, bu narsa makruh bo'ladi. Nohaq holatda talab qilsa er, ya'ni xotinini juda nima bilan ushlab turadiki, haqqini bermay, masalan, siqib ushlab turadi, ko'proq pul bersin deb. Bu narsa ba'zan harom yo'liga ham o'tadi, chunki birovni molini botil yo'l bilan olishga majbur qiladi buni. Agarda er haqli bo'layotgan bo'lsa, masalan, haqli holatda xotinidan masalan mahrdan ziyod ham olsa bo'ladi, lekin yaxshisi nimani mahr qilib bergan bo'lsa, o'sha miqdorichalik xulu qilgani afzal. Ya'ni eng afzali shu. Endi xotin mahri misl nima qilgan bo'lsa, mahri aytilmagan bo'lsa, kelishadi, masalan, qancha berasa, o'sha mahri misl aytaylik 1.5 ming dollardir, 2 ming dollardir, 1 ming dollardir. O'shanga yarasha bo'ldi, mana shu narsani beraman deyishi mumkin. Yoki bo'lmasa, masalan, mahr 5 mingga kelishgan bo'lsa, o'sha 5 mingni men qaytarib beraman deyishi mumkin xotin. Yoki er hali nasiya qilgan, bergan yo'q. O'sha bermayotgan narsangni bermay qo'yaver, o'sha plus minus bo'ladi desa, bo'pti mayli desa, xulu o'shani evaziga bo'laveradi. Ya'ni bu narsa kelishuv bilan bo'layotgan narsa. Xotin bilan erni o'rtasida bitta muayyan bir miqdorga kelishuv bilan bo'ladi. Yaxshisi mahrni miqdoricha bo'lganligi yaxshi. Mahrdan oshib ketishi ham joiz, lekin yaxshi emas. Agarda bu er nohaq bo'lib turib mahrdan oshirib yuborsa, bu narsa yo makruh yoki harom holatlarga ham kirib ketish bo'ladi bu yerda. Xullas, mana shu bilan xulu bo'ladi. Yana savolda nima dedi? Xulu ajrashgandan keyin ham mahr berish kerakmi desa, albatta mahr berish kerak. Agar mahr hozir ajralib ketib qolsa, agar er taloq berib yoki xulu qilib nimagadir ajralsa, albatta mahrni o'sha kelishilgan mahr bo'lsa, kelishilgan narsani beradi. Agar kelishilmagan bo'lsa, mahr misl beradi. Biz uni hozir tushuntirdik, mahr misl nimaligini. Vallohu a'lam.